Canım balam var mı sen? Qo'ng'iroq ham qilmaysan. Biz ham omonat jonmiz. Nega buni bilmaysan? Salom ona bormisiz? Tani joningiz sog'mi? Tinchmi mahalla ko'ylar? Dadamni vaqti choqmi? Borman bolam, jon bolam. Ko'zim yo'l qarab qoldi. Sochlariga tushib oq. Dadang ham qarib qoldi. Unday demang jon ona. Umringiz bo'lsin uzoq. Shu bir qog'oz pulni deb sizlardan ketdim yiroq. Qishloqda ham ishlasang bo'lardi-ku jon bolam. Men ham yig'lab yurmasdim. Xudoga qilib nolam. Ko'z yoshni qo'ying ona. Qadringiz ko'p bilinar. Bu yerlarda non yopib, kim ham kulcha erinar? Sog'indingmi jon bolam? Shirmoy non u kulchani. Yoshligingni eslayman. Mittigina kulchani. Esingizdami ona? Ko'k somsalar qilardingiz. Kuyib qolma bolam deb puflab puflab berardingiz. Yodimda bari bolam. Tongda turib o't yoqdim. Shu qishloqdan chiqmasdan to'rtta bolamni boqdim. Dadam ham turar edi. To'rg'ay sayragan choqda yelkasida ketmoni aylanar edi bog'da. Hozir ham o'sha turish aylanib yurar bog'ni. Yer ko'kka ishonmaydi sen o'ynagan toychoqni. Eh onajon sog'indim dala dashtni qishloqni. Hovlimizning chetidagi qaynab chiqqan buloqni. Har gal non yopganimda ona kulcha der eding. Suvga solib kulchangni mazza qilib yer eding. O'ynab kelib ko'chada yoningizga borardim. Bag'ringizga bosh qo'yib keyin uxlab qolardim. Hammasi esingda-ya. Uying bug'doyga to'lgur. Quchog'ing to'la bola. Boy u badavlat bo'lgur. Hozir bir gapni aytsam, urushib so'ng kulasiz. Qo'shni qiz tinchmi ona? Hoji onam bo'lasiz. Sen shumtaka boshladingmi? Yana hazil huzuringni qulog'ingdan cho'zib seni bermasammi ta'ziringni? Bo'pti ona, salom ayting. Tog'a xola ammaga salomimni yetkazing. Qishloqdagi hammaga. Yaxshi qol sen ham bolam. Qo'ng'iroq qilib turgin. U yerlar sovuq bo'lsa issiqroq kiyim kiygin. Tinglab onam so'zlarin. Tanamga kirdi titroq. Nur sochgan quyoshdan ham onam mehri buyukroq. O'zing yaratding egam yer u osmon olamni. Joniga ozor berma jannat hidli onamni.